Ustoz, yosh qalblarni olam olam ziyoga to'ldiradigan zot. Ular tufayli biz vatan so'zining teran mazmuni va jozibasini anglaymiz. Mashaqqatli va sharafli kasb sohiblari ustoz va murabbiylar doimo ardog'imizdadir. Shu munosabat bilan Ichki ishlar vazirligining ixtisoslashtirilgan maktab-internatida Siz mening quyoshim, aziz ustozim nomli bayram tadbiri tashkil etildi. Tadbirni maktab-internat direktori polkovnik To'rayev tabrik so'zi bilan ochib berdi. Shuningdek, tadbirda kasbiy tayyorgarlik boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari ham ishtirok etib, Ichki ishlar vazirining ustoz va murabbiylarga yo'llagan bayram tabrigini o'qib eshittirdi hamda Ichki ishlar organlari tizimidagi ta'lim muassasalarida fidokorona xizmat qilib kelayotgan barcha ustoz va murabbiylarni bayram bilan samimiy tabrikladi. Ta'lim sohasida mehnat qilayotgan o'qituvchilar qatorida Ichki ishlar tizimida faoliyat ko'rsatayotgan aziz ustoz va murabbiylarimiz ham jaholatga qarshi ma'rifat bilan o'zining bor kuch va salohiyatini, bilim va tajribasini safarbar etib, yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarga kamarbasta bo'layotgani ham tadbir davomida alohida e'tirof etildi. Bayram munosabati bilan bir guruh ustoz va murabbiylar Ichki ishlar vazirining faxriy yorliqlari hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Maktab internat o'quvchilarining ustozlar sharafiga aytgan she'rlari, kuylagan qo'shiqlari tadbir ishtirokchilariga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Vatanimizning har bir farzandini o'z bolasidek sevib, ardoqlab, ularni barkamol insonlar etib tarbiyalash uchun sidqidildan mehnat qilayotgan ustozlar doimo omon bo'lishsin.